Ko'ryapman, o'rtoqlar. Shu brendni eshitsanglar, kamida 500 ming so'm xayolingizga keladimi? Esinglarda bo'lsa, скидка qilib bergan deb o'tgan safar olib kelib, atigi narxini 99 mingga tushirib yuborgandim. Aynan shu modelni ko'rishini, turishini qaranglar, ko'rinishini qaranglar. Вообще необычный, ichlariga ham alohida e'tibor bersanglar bo'ladi va oradan ozgina vaqt o'tib, tez tugab ketdi-da u modellar. Ozgina vaqt o'tib yana заказ qildikda Xitoyga, mana yana olib kirib qo'yib, сразу sizlarga ilindim. Yana narxini o'sha bilasizlar, hamyonbop qilib 99 ming so'mga tushirib yuborganman. Kelinglar, bittalab rangini ko'rsatib yubormasam bo'lmaydi. Aynan bu rangni olganimni sababi bor, chunki oq qora har doim zo'r turadi va har doim ходовой ketadigan rangda kombinatsiyalarni ko'rsanglar bo'ladi. Вообще замш bilan кожа ni zo'r ishlab qo'yishgan, oyoqda ham zo'r turadi. Mana bu oqini qaranglar endi, полный oq deb, bu yog'ini ham bunaqa zo'r qilib коричневый rangni aralashtirib qo'yishibdi. Mana bu qorasini ham alohida e'tibor berasizlar. A bu rangini boya aytib o'tgandek, alohida temada bu rang, hali to'xtalamiz yana. Mana bu rangini qaranglar, qizlar, o'ta zo'r turadi. Уже bu yog'i bahor kelyapti. Atigi 99 mingga bersam, olib ketavermaysizlarmi shu modellarni? Qimmat, necha pulga olgandinglar, kommentga yozib qoldiringlar, necha pulga olganinglarni. A bizda mana 99 mingga повторный keldi. Tez kelib olmasanglar, bu ham tugab ketadi. Keyin juda ko'pinglar yana yozishni boshlaysizlar: "Aziz opa, qachon olib kelasiz?" Biza ham, bizani qo'limizda emasda, Xitoydan kirib kelishi bor, kargolari chiqishi bor, xullas ancha vaqt o'tib ketadi. Xullas, 99 mingga mana shu modellarimizdan olib ketsanglar bo'ladi. Aynan o'zim mashinadan bitta kiyib yuborsam kerak, chunki bu yog'iga вообще сезонный, брендовый narsa deb. Xullas, bu скидка miz onlaynga ham amal qiladi, o'rtoqlar, ya'ni 12 ta viloyat bo'yicha yetkazib ham beramiz. Xohlasanglar, kelib olib ketinglar. Kelib olib ketsanglar, Toshkent shahar, Sergeli tumanida joylashganmiz. New Shoes deb yozasizlar, Yandexda ham, navigatorda ham New Shoes deb yozsanglar, chiqib keladi. Xullas, narxlari 99 ming so'm.